Gavhar, kattakon rahmat sizga. Mana parfyumlar hammasi yetib keldi. Men o'ylamadim, bunchalik tez keladi deb. Bir kunda Turkiyaga men zakaz qilgan parfyumim yetib keldi. Van Cleef & Arpels bu duhini men 7 yil davomida ishlataman, chunki yangi duhilarga o'tishim juda ham qiyin. Va duhinimga ham sovg'am bor. Parfyum House kattakon rahmat. Bir kunda parfyumim yetib keldi. Van Cleef & Arpels bu duhini men 7 yil davomida ishlataman, chunki yangi duhilarga o'tishim juda ham qiyin. Va duhinimga ham sovg'am bor. Parfyum House kattakon rahmat. Bir kunda hammaga assalomu alaykum. Gavhar, kattakon rahmat sizga. Mana parfyumlar hammasi yetib keldi. Men o'ylamadim, bunchalik tez keladi deb. Bir kunda Turkiyaga men zakaz qilgan